Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ahli. Xudo xohlasa, Optim Dilnozaxon brendidan yangiliklarni mana Xudo xohlasa sekin ko'rsatib boramiz. Like bosing, obuna bo'ling. Xudo xohlasa, eng arzonlari bo'ladi mana. Hop, bu atlasnoylarimiz 46 dan 52 gacha. Apa, bular nechi puldan? 65 mingdan. Bularchi? Bular 60 mingdan, 48 dan 54 gacha razmer. Varoqchali. Yangiliklar kelibdi. Barochalilar. Bular nechi pul, apa? 48 dan 54 gacha razmerli, 65 ming so'm. 65 ming so'm. Suv tekin. Mana nimalarimiz? Bambuklar. Bambuklarimiz. Спортивный narsalar. Скидка da 50 ming so'mdan, скидка da 75 ming so'mdan, 80 mingdan sotilgan Bunaqasi narsalar. faqat bizda bo'ladi. Bular большемерка ekan, a? Большемерка, великан ko'ylak lozimlar, и uzun ko'ylaklar. Ikkalasi ham 70 ming so'mdan. Mana diyorlarimiz mana 60 ming so'mdan. 48 dan 54 gacha razmer. Mana toshlilarimiz ham 48 dan 54 gacha razmer, 60 ming so'mdan. Bomba narxlar. Bunaqasi faqat bizda bo'ladi.